Hatta ki masofkadan boshlaganman. Qiz bolalarni anaqasiga o'tib ketyapmiz-da, prosta. Lada sponsor, anchimchi sponsorlar bo'lgan. Uje odamlar voy yuriyotgan ekan, navodka berishgan, yopib yuboringlar deb ham eshitganman. Bilasizmi, bizani rejissyorlarchi bitta kino nom bo'lgandan keyin o'sha kinoga qaytgisi kelmaydi. Lekin 10 ming to'v vobshe hech nima emas-ku, mahalla yig'ib kelgan. Iloji boricha oxirigacha taqab ko'ndiraman, har xil yo'llarni ko'raman endi. Yaxshi gapirib ham yasholayman Instagramsiz. Kerak bo'lsa hozir menga muhim narsa bo'lsa hozir ham o'chirib tashlayman. Mani o'rtog'im bor, juda ham talantli va iste'dodli aktrisa. Ovozi ham bor, misol uchun sahnada nafaqat rol ijro eta oladi. Ovozi ham bor, operna ishlay olmaydi, lekin uni hech kim tanimaydi. O'zi ham yaxshi qiz bo'lgan, lekin maktabdan keyin bilmayman qanaqa odamlarga qo'shilib qolgan. Bizani kinoni tan olish kerak. Boshqa davlatlar ko'rmaydi. Qizig'i ham yo'q-da. Qanaqadir sponsorlar nima har xil bo'lar bo'lmas ashulachilarga pul tikkandan ko'ra haqiqatan kasting o'tkazsin. Mana shunaqa modni, molodejni nimadirlar ham bizdan ham chiqsin, bizaniki-ku o'sha bolalar. Men borib studiyalik qilmayapman-ku. Yoki kimgadir ukol qilmayapman-ku, mediklik qilib, to'g'rimi? Qilib bo'lgan narsamizdan 150 marta qilamiz ulatib. Syomka kuni mana shunaqa paytda, a nima rol, qanaqa, a zo'r rol kevuringsiz, bob zo'r rol deydi-da. Faqat rejissyor, mamna qilasan, man hozir mamta turasan, keyin bitta shak mamtga qilasan, u nima? Endi man bo'lganimda hammaga zapret berardim. O'shaning uchun ham siz emassiz-da. Mana shu savollar bo'lmadi-da, men yoqtirmaydigan savollar, 110 marta beradigan savollar, buzilib ketgan. O'zim borganman, 17 yasharmi, 16 yashar qiz. Hozirgi biz aktrisalar boradimi? Olimani kinoga deb, mana shu 16 yashar, 17 bormaydi. Itim bo'lib, men любой rolga rozi edim. Menga geroyina bering. Yo'q, men faqat geroyina deb bo'ldim deb kelmayman. Menga qanaqa bu narsani aytadi yoki taklif qiladi? Sen kimsan? Boshiga narsa ham otib yuborish mumkin-da? Nima deyapsan? Ha, yo'q qilaverasan dedi. Eng muhim uchta narsani aytingsa, ssenariy, ssenariy, ssenariy degan. Daftarga, bloknotga hammasini yozibdilar. Birinchi o'ynagan rolimdan boshlab. Assalomu alaykum iymonli qalblar. Online King intervyularni davom ettiradi va biz bugun aktrisa, blogger, influencer, Sevara Mansurova bilan hammasi haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tashrif uchun tashakkur. Yo'limasdan kelganingizga rahmat. Rahmat chaqirganingizga. O'zbek tilida gapirish qiyinchilik tug'dirmayaptimi? Yo'q. Bemalol so'zlashamiz. Istoriyamga shu savol qoldiring deb qo'yganimda hamma o'zbek tilida bo'lsin, o'zbek tilida bo'lsin, bu nima deydi, rus tilida ko'p gapiradi degan bir anaqalarni qoldirishdi, o'shanga so'rayapman-da. Da. Rus maktabda o'qigansiz? Rus maktab, rus institut, Yevropatok-da, rus institutmas, Yevropatokda o'qiganman. Da. Oliy ma'lumotli aktrisasiz. Oliy ma'lumotli. Ayni kunda ijodda nimalar bilan bandsiz? Ayni kunda to'g'risini aytsam, juda ham qizg'in, Xudoga shukr. Mana kuni kecha Jamshid Abduazimovni yangi kliplarda suratga tushdim, geroyina bo'lib. Undan tashqari kino, klip, serial, juda ham ko'p serial oxirgi paytlar ommalashyapti, serial olish. Serial sezon boshlandi. Ha. Bilasizmi, bizda show biznesda bir shunaqa narsa bor ekan, trend. Bir shunaqa klipmeykerlarni zamoni bo'lganda-da, hamma kliplar olardi, rejissyorlar. Komediya kinolarni zamoni bo'ldi. Keyin komediya kinolar, hamma bojalar stil bo'lib ketgandi. Keyin bir kino, polnometrajka, hamma panoramada premyeralar berib, ha, hozir serial. Chunki endi hozir karantin, pandemiya, panoramaga bora olmaymiz, ham o'zingiz ham bilsangiz kerak, panoramani уже nima deydi, do'ri o'tdi desa ham bo'ladi. Hech kim hozir men uchun o'zbek kino ko'rgani bormaydi. Yo'q, boradi. Kamda oldin misol uchun men ham o'zim kichkina bo'lganimda ota-onam olib borardi meni, ko'rardik. Lekin shu o'zim tushgan kinoimni premyerasiga bormasam, agar lekin bormaysiz. Bormayman. Endi sal tarixga qaytamiz-da, ijodga berilishdan oldin Sevara deb kim ism qo'ygan? Mani dodajonim rahmatli. Nega Sevisha Mansur? Mansurova bo'lganim uchun qisqartirib. Sevishasi nima degani? Sevisha endi mani o'rtoqlarim shunaqa maktabdan chaqirib yurardi i shu nima deydi? Taxallus bo'lib ketgan. Ko'pchilik Sev deb chaqirar ekan. Ha. Sev.
şu haqingizda savol yoz savol qoldirishlarini so'raganda ko'pchilik voy buni yaqinni deydilar, faqat sevdi deydi, sevishayam demaydi. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Hayron bo'ldim. Xo'p, talabalik davriga qaytadigan bo'lsak, menimcha o'sha paytdan keyin qaytib badiiy kitob o'qimagan bo'lsangiz kerak. Yo'q, nimaga? Men juda ham yaxshi ko'raman kitob o'qish. No, nima deydi? Bizda o'zi İşimiz shunga taqozo qiladi, biz ko'p ssenariy o'qiymiz, xohlaymizmi, xohlamaymizmi, birinchi o'sha asar beriladi. Misol uchun bizaga o'shani o'qib chiqib, ssenariyni o'qib, bizaga to'g'ri kelsa rol, keyin rozilik berib o'ynab. Ko'p ssenariy tanlaysizmi? To'g'risini aytsam, oldin umuman tanlamasdim. Endi boshda tanilish uchun deb. Balkim yo'q. Ko'pchilik hozir mana shunaqa devas kuni kecha ZorTV'ga bordim, bir proyektga taklif etishdi. Ikkita yosh aktrisa keldi. Men ularni ko'rmagan ekanman. Balkim kam ko'rganman televizor, faqat internetda balkim o'tirganim uchun tanimadim ularni. Lekin hali hech kim tanimaydi, kelib rol tanlab yaxshi rol berishyapti. Enagani roli, jurnalist roli yo'q, menga glavni rol beringlar deb turibdi. Endi biz ekanmiz dedim, faqat o'zimiz, men kichkina rol bo'lsa ham o'shanga xursand bo'lib. Qachon kichkina rol o'ynagansiz siz? Unichi ko'pchilik bilmaydi-da, lekin men glavni roldan boshlamaganman. Oldin hattoki masofkadan boshlaganman. Buni hech kim bilmaydi. Men birinchi marta sizni to'g'risini aytsam, endi ko'pchilik internet zamoni bo'lgani uchun emas, birinchi marta eslab qolgan joyim bu Manzurani klipi. 2014-yilmi, 2013-yil shu Davron Kabulovlar tushgan klipni ko'rganman birinchi marta. Keyin endi u ijodingiz bo'lmasa ham, har holda millionli konsertlarda oldi qatorda o'tirib olib, chap echalishlaringiz bilan esda qolgansiz. Navbatdagi savolim, aynan shu Manzurani klipiga chiqqaningizga necha pul gonorar olgansiz? Men u payt Manzura nimaga o'zi taklif qilganlar-da? Nimaga chiqqanman? Chunki biz u payt juda ham yaqin bo'lganmiz. Hozirchi? Hozir yo'q. Sabab? Urushmaganmiz, hech nima bo'lmagan, salomalik qilamiz, to'ylarda, marosimlarda ko'rib qolamiz. Sen nima vidushchilik qilganman, baribir xohlaymizmi, xohlamaymizmi, ko'rib qolamiz. Da, salomalik qilamiz, lekin oldindagi emas, bilmadim, bo'ladi-ku qanaqadir odamlarda o'zini yo'lini hamma topib ketadi. Balkim boshqa sababi ham bordir, yoshimizni farqidadir balkim. Endi ular meni onam tengilar, lekin o'sha payt mana hozirgacha o'rtoqlarim hammasi yoshi kattada. Men 25 yosh bo'lsam, o'rtoqlarim kamida 35, 30 dan oshgan qizlar. Ular ham hozir bir 45 ga borgandirlar. Ehtimol. Pulga keladigan bo'lsa, gonorarga Manzura bilan o'rtoq bo'lganman, chaqirganlar. Tekinga tushgansiz? Yo'q, menga pul berganlar, men olmaganman. Chunki qanaqa qilib men tushunarli. Yaqin munosabat bo'lgan-ku bizda. G'alatiroq savol bordi, lekin Instagramdan keldi. Balkim bu narsa bo'lgandir, balkim bo'lmagandir, xabarim yo'q. Peshanasiga oxli ajin tushib ketgan bir paytlar bu qiz keyin to'g'rilatgan degan. Ma'lumotga ko'zim tushdi. Bu qanchalik to'g'ri? Bilmadim qanchalik to'g'ri, peshanamga shunchalik qarashdi. Bilmayman endi. Ahmed deganda bordirdi. Men sizni har kuni kuzataman desam aldagan bo'laman ochiq. To'g'ri, to'g'ri. Yo'q, qarang, men hozir hattoki kecha mana eski rasmlarimni topdim-da. Ko'rdim. Hozir bilasizmi, zamon o'zgaryapti, texnologiyalar o'zgaryapti. Masalan, chun nimasi hozir uje qiz bolalar anaqasiga o'tib ketyapmiz-da, prosta. Bo'gandir balkim, bilmayman, lekin kundan kun yosharyapmanmi, hamma shunaqa deyapti, chiroylilashyapsan kundan kun deb. Xerox ko'rsatuvi nimaga yopilib ketgan? Xerox ko'rsatuvini bizani rejissyor o'zlari yop, shu vaqt keldi, yopishimiz kerak deb chopilib ketamiz deb bo'lmasam, o'zimiz xos tugatmasak chopilib ketamiz deb yopib yuborganlar. Qaysi ma'noda chopilib? Puldanmi? Bilasizmi, hozir uni gapirish to'g'rimi, noto'g'rimi, mumkinmi, mumkin emasmi bilmayman. Har bitta telekanalda, endi men ishlagan ZorTV'da etishim mumkin. Boshqa telekanallarda ham bor shu narsa deb o'ylayman. Sponsorstvo ko'p narsani nima deydi, rol o'ynaydi-da. U ko'rsatuvda sponsor bo'lmaganmi? U ko'rsatuvda sponsor bo'lmagan, biz o'zimizdan kuchimiz bilan qilganmiz u ko'rsatuv, lekin shunga qarab sponsor bo'lmaganligi qaragan bo'lgan, keyin bo'lgan uje tanilgandan keyin. Ha, boshida bo'lmagan sponsorstvo. Lada sponsor, anchimcha sponsorlar bo'lgan.
nima deydi, sponsor bo'lsa, ming yomon ko'rsatuv bo'lsa hamchi, uni ko'rsatishar ekan-da. Ko'p narsa bab pulga taqalar ekan. Lekin sponsor bo'lmasa, sekin sponsor bor ko'rsatuvlarni o'rniga qo'yishar ekan. Ikkigin bizda ishlagan payt Zo'r TV'da juda ham ko'p konkurentsiya bo'lgan. Ko'rsatuvlar kundan-kunga chiqishi boshlagan. Chunki Zo'r TV shu payt birinchi o'rinda turardi-da statistika bo'yicha. Hamma nimadir qilaman, nimadir ko'rsataman deb harakat qilardi. Hozir raqobatki raqobat bo'lardi. Hozir afsuski men u narsani ko'rmayapman. Men bir narsa o'qidim, balki bu yolg'ondir, ishonmadim. Ulug'bek Xolmedov bilan qanaqadir bir munosabatlari bo'lgan u keyin buzilib ketgan degan bir narsani eshitdim. O'zingiz ham mana ishonmayapsiz. Mana shu narsaga ishongim kelyapti. Ishongingiz kelmayapti, lekin bo'lgan bo'lmaganini bilmayman-da. Yo'q, biz bilasizmi, birga ishlaganmiz. Mana nafaqat Ulug'bek Xolmedov, balki qolgan aktyorlarning ismini aytmayman, bironta kinoda chiqsam, главный rolda mani 2-3 marta Instagramga qo'yib, sinim desa ham уже odamlar voy yuriyotgan ekan. Hozir meni misol uchun 2-3 ta serialda, kinoda Azamat Ahrorov bilan chiqdim. Hamma Azamatni devushkasi deb o'ylayapti. Vaholanki, biz Azamat bilan faqat syomkada ko'rishamiz, salom alay qilamiz, hurmat qilaman, o'rtog'im sifatida, hamkasbim sifatida, undan uyog'i yo'q. Siz o'zi aktrisamisiz, influencermisiz, bloggermisiz, ko'proq. Endi bizda hozir Viner ham blogger sifatida qarashadi, influencer ham blogger sifatida qarashadi, yoki bir intervyu qiladigan jurnalist, internet jurnalisti ham blogger sifatida qarashadi. Lekin sizni blog qilgan bor motor loyihasi, adashmasam shu edi, mashinalar haqida, Lada haqida. Lekin endi baribir oxirgi paytlarda aniq bitta anaqani ko'rmayapman-da. Amploa demoqchisiz. Endi kasbim aktrisalik. Institutda aktrisalik anaqasiga o'qiganman yo'nalishida. Lekin hozirgi kunga qaraydigan bo'lsak, ko'proq baribir aktyorskiymanda. Asnova aktyorskiy. Keyin уже blogerlik, influencerlik bu hobi sifatida menda. Lekin shu hobim hozirgi kunda aktrisalikdan ham ko'proq daromad olib kelyapti-da menga. Demak, ijod qilmasdan ham pul topasiz desek bo'ladi. Bo'ladi, lekin to'g'risini aytsam, menga ijod qilishimdan maqsad pul bo'lmagandek, hozirgacha pul emas birinchi o'rinda. Babi ijodkor odam tortib ketaveradimi, zo'r rol bo'lsa-chi, puliga ham qarab o'tirmaydi, haqiqatan o'ynaydigan bo'lsa. Motor loyihasi nimaga yopilgan? Motor loyihasini biz boshqa formatda qilmoqchi bo'lganmiz. Uzr. Yo'q, bemalol. Motor loyihasini boshqacha formatda qilmoqchi bo'lganmiz, lekin bilmayman, u yerda qanaqadir kimdir aytadi, navodka berishgan, yopib yuboringlar deb ham eshitganman shunaqa narsalarni. Tepadan. Tepadan. Nimaga bilmayman. Men uchun bo'lganligini eshitganman shu yopib yuboringlar. Chiqmasligingiz uchun. Ha, lekin men bitta o'zimni mayli olib tashlashsa o'tdi, butun bir jamoa u butun bir jamoa o'zini oilasini boqadigan odamlar ham bor edi-da o'sha pulga, oilaga nima kerak o'sha ko'rsatuv orqasida. Singlim kinostagi xarakter bilan Sevishan xarakteri o'rtasida qanchalik farq bor? Yer bilan osmon. Unaqa emassiz. Yer bilan osmon. O'sha kinoda sizni obrazingizga aniq bitta tochka qo'yilmagan kino davomida, oxirida demoqchiman. Chunki u kinoda biz eshitdik tomoshabinlardan davomini qilinglar degan bir taklifni. O'shaning uchun yakunlamangan bir holat bo'lgandi. Bo'ladimi davomi? Menimcha bo'lmaydi. Chunki bilasizmi, bizani rejissyorlarchi bitta kino nomi bo'lgandan keyin o'sha kinoga qaytgisi kelmaydi. Yopib yuborib, yangi kino ishlayman deydi. Xato albatta. Lekin sal reallikdan chiqib ketgan kino sifatida qaradim men, muxlis sifatida fikrimni bildiraman. Anu nima deydi, katta anaqa emas. Yo, albatta. Muxlis sifatida fikrimni bildiradigan bo'lsam, shaxsan men bitta qizni bir yigit uchun qurilish bo'yotgan joyga borib, unga g'ish olib berib turishni men real voqea deb hisoblamayman. Endi bilmadim, inson balki sevmagan inson sevsa nafaqat qurilish joyiga boradi, balki boshqa davlatga ham boradi. U 100%. Mayli. Bir narsani so'ramoqchi bo'lib turdim, lekin to'g'risini aytsam, so'ramagani ma'qulmi deb o'yladim-da. Boshqa bloggerlarga o'xshab, xudoga shukr,
Assalomu alaykum. Mana men bugun o'zimni GV'imga start beraman degan narsani hozircha ko'rmayapmiz demoqchi edim. Qilgan ekansiz GV. Giveaway qilganmiz. Biz birinchilardan qilganmiz giveaway. 2019-yil ekan-da. Ha, o'sha payt endi rivojlanayotgandi-da. Hali mana Gusel'i qilishni boshlayotgandi. Qilganmiz, yaxshi o'tgan. Mana hozir ochiqchasiga aytaman, 100% dan 90% abban bo'lib yotibdi giveaway'larni. Biz shu darajada mana odamligi bo'lsin, nimadir bo'lsin deb aytganmiz. Hattoki bitta qiz iPhone 11 Pro Max yangi chiqib 1800 dollarmi shu o'sha payt shunaqa narxida. Podar yutib olganda podarka qilamiz. Shunda faqat rasmga olib odamlar ishonsiz siz olayotganingizni deganimizda yo'q, men rasmga tushmayman, odam bilmaydilar Instagramda o'tirishimni degan. Shunaqa alam qilib ketgansan, iPhone yutib olsan, bo'lmasam aday ruxsat bermasi bor, boshqalarga yo'l bergin. O'shanda odamlar ham tushunmay qolgan, kim o'zi yutgan deb-da? Bizaga ham g'alati bo'lgan. Yo, menimcha, chunki ko'pchilikni tanishi ham yutdi-da. Egiptga sayohatlar ko'pchilik yutdi. Endi qatnashganlarni juda ham ko'pchiligi norozida, hozirgi bo'yotgan giveaway'lardan bu qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Misol uchun qanaqadir bir sovrin uchun podpischik yig'ish, follower yig'ish. Mana shu kungacha giveaway qilmayman, qilmayman deb yurdim-da, ochig'i to'g'risi. O'zimga ham jonimga tegib ketgan. Ham kimga kirmasangiz giveaway 10 mingta podpishchigi bo'lsa ham giveaway qilyapti. Biz endi mayli 350 mingta men o'zimni kam deb o'ylayman podpishchigim, lekin 10 mingta u вообще hech nima emas-ku, mahalla yig'ib kelgan. O'shani ham, o'shilar ham giveaway qilyapti. Men bilasizmi nimadan noroziman? Odamlarni aldab, biz sizlarga garant 10 ming beramiz deb bermasdan pulini olib, mana shunaqa qilyotganiga noroziman. Odamlar ishonib pul beryapti-yu. Aras etvorsan, va'da qilsan yoki pulini qaytarib bergin degim keladi. Hozir biz ham boshladik giveaway. To'g'ri aytaman, 1 yil ichida menga juda ham ko'p organizatorlar tayyor pul ham olib kelib berishga yo'q deb turdim. Hozir endi nima desam bo'ladi? Meni o'zim administratorim, organizator bo'yapti-da. Keling qilib ko'ramiz, keling qilib ko'ramiz deb unaqasiga ham bunaqasiga ham xullas ko'ndirdi-da meni. Oxiri. Giveaway orqasidan shu tirichilik qilayotgan bloggerlar bor-da. Hozirgi kunda bu ham nima deydi? Şu siz aytgandek trendga aylanib qoldi. Seriallar kabi. Instagramda giveaway qilish bu trendga aylanib qoldi. Va shu qatorda siz ham qilgansiz, qilmoqchisiz. Va boyiga savolimga baribir tayinli javob ololmadim-da. Bu qanchalik to'g'ri shuni hisobiga follower yig'ish. Men misol uchun sizning ijodingizni kuzatmoqchi bo'lsam, sizni kuzatmoqchi bo'lsam, giveaway'siz ham kuzataman. Albatta. Bu bizaga bilasizmi, plus tarafi yo'q blogerlarga. Bu plus tarafı kimga sponsorligi, kim o'sha pul berib tikadi-yu, 100 dollar, 200 dollar, 500 dollar nech pul sponsorstvadan. Ularga bizani podpishik ularga o'tadi. Ularga faqat plus. Bizaga plus, mana giveaway qildim, plus tarafini o'zim uchun ko'rganim yo'q, faqat moddiyini aytmasa. Keyingi savol Instagramdan kelgan. Turmushga chiqsangiz-u, turmush o'rtog'ingiz kinoda chiqishingizga yo'l qo'ymasa nima bo'ladi? Oldindan bilib qo'ymoqchi bo'lganlar bordir-da. Bor, o'shaning uchun. O'shaning uchun kelganda. Bu savol 8 xil shaklda keldi-da. Endi men prosta bitta anaqaga tushirib, bitta qilib beryapman hozir. Bilasizmi, o'tgan yiligacha men yo'q, men shunaqa turmush o'rtoq talaymanki, menga ruxsat beradi deb yurganman-da. Hisoblayotdingiz. Ha, shunaqa deb o'yladim o'zimcha. Hozir nima deyishim mumkin? Endi taqdir shunaqa bo'lsa, peshini shunaqa bo'lsa, men erimni baribir aytganini qilishim kerak, norozi qilib qanaqa ayol bo'laman. O'shaning uchun agar iloji boricha ko'ndiraman baribir. Iloji boricha oxirigacha taqab ko'ndiraman. Har xil yo'llarni ko'raman endi. Yaxshi gapirib ham yomon gapirmaymiz, no harakat qilib ko'raman. Baribir ko'p narsa ishonchga bog'liq. Lekin erkak kishi baribir nima deydi? Bizan o'zbeklar rashchi bo'ladi, o'shaning uchun men bizani o'zbek bolalarni tushunaman-da. Ha, Instagram masalasi bo'yicha bo'lsa-chi bu? Menimcha Instagram bu unaqa muhim narsa emas deb o'ylayman. Men uchun shaxsan Instagram bu unchalik odamlar o'ylaydi-ku, voy bu Instagram yashamaydi. Yasholayman Instagramsiz. Kerak bo'lsa hozir menga muhim narsa bo'lsa hozir ham o'chirib tashlayman. Keyingi savolda endi bu nima deydi? Men anaqa emas, nima deydi? Men
uchun so'rash zarur bo'lgan narsa emas. Lekin endi sizni followers ko'p, sizni kuzatib boruvchilar ko'p, sizga reklama beruvchilar ko'p. Shu orqali pul topishga harakat qilib, sizga reklama beruvchilar ko'p va 2020-yil 28-avgust holatiga ko'ra deylik, chunki bundan oldin arzonroq yoki bundan keyin qimmatroq bo'lishi mumkin-da. 28-avgust holatiga shuncha follower hisobiga bo'lsa, bitta story qo'yish necha pul? Büyük ihtimal bitti story. Misol uchun kimdir mana straniçkasini screenshot qilib qo'yish kerak yoki o'zini rasmini, produktini rasmi yuboradi $50 turadi. Agar men o'zim gapirib berib, videoga olib, videoga olib bo'lsa $100 bitti story. Qancha odam kuzatib boradi? O'rtacha hisobda. 10 mingtadan kamida 10 mingtadan 40 mingta 30 ming, ha, mana shunaqa odam kuzatadi. Diplomli aktrisasiz, nega teatrda faoliyat yuritishga harakat qilmagansiz? Men juda ham yaxshi ko'raman teatrni. Men Instagramda ko'rdim, uzr gapingiz bo'ldi, Instagramda ko'rdim o'sha institutda qilingan insinerovka deymizmi yoki postanovkami ko'rdim o'sha qaysi asarligini bila olmadim, lekin men misol uchun sahnada ishla oladigan aktrisani ko'rdim-da. Ochig'i bu sizga anu podxod qilish emas. Lekin endi bilmayman. Ishonasizmi, hozirgacha mana kecha cheshkalarimni topdim-da, ist payt ko'zimga yosh kelyapti-da, o'sha dorlarni eslasam, hozir mana sizga to'g'risini aytaman, agar kinoda berilayotgan gonorar va kinodek bizani muxlislar, tomoshabinlar ko'rsa teatrni, men hozir kinoni tashlab yuboraman. Ko'rmaydi-da. Ko'rmaydi-da, tushunasizmi? Teatrga ham borishmaydi-da. Mana o'rtog'im bor, juda ham talantli, iste'dodli aktrisa. Ovozi ham bor, misol uchun sahnada nafaqat rol ijro eta oladi. Ovozi ham bor, operna ishlay ham eta oladi, lekin uni hech kim tanimaydi. Talant. Lekin talant. Va oyligi ham, mashinasi yo'q. Qolgan aktrisalarga o'xshab, bola chaqasini boqa olmaydi u pulga, teatrda berilayotgan. Bo'lmasam oliy ma'lumotli u ham. Lekin teatrdagi sahnadek nima deydi, xumor tutadi-yu, unaqa bo'lmaydi-da, boshqa hech nimada bilasizmi? Haqiqatdan 2 soat spektakl qo'yib, tomoshabinni nima deydi, mehrini qozonib, uni ishontira olish bu juda ham mas'uliyatli. Va u narsaga yetisha olsangiz, kimdir tomoshabin yoningizga kelib, voy, zo'r bo'ldi, shunaqa mazah ko'rdi, o'sha narsaga tortuvar ekan. Keyingi savol. Buni ham bilmayman qanchalik haqiqat. Endi baribir odamlardan kelgan savol birinchi o'rinda meni qiziqtiradi. Instagramda bir Visol King degan bir foydalanuvchi bor va o'sha bilan siz juda yaqin o'rtoq bo'lgan ekansiz oldin. Va keyin bilmayman urushib qolganmisiz, nimadir bo'lganmi, nimadir. Men bildim. U savol menga ham juda ham ko'p keladi. Visol King bilan biz o'rtoq bo'lmaganmiz. Visol King meni sinfdoshim bo'lgan maktabda. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi? U 5-sinfda kelgan, bizan sinfga 9-sinfgacha biz shu 4 yil o'qiganmiz birga. Xohlaysiz, xohlamaysiz, baribir sinfdoshlaringiz bilan ko'rishasiz, qatkidir borasiz. Lekin maktab tugagandan keyin biz aloqani uje uzib tashlaganmiz. Va undan keyin ko'rgan bir marta shu maktabimizda bitta qizni to'yda ko'rganman, salom alayka qilganman, lekin biz o'rta emas, nomerini ham bilmayman, gaplashmayman. Ikkiga aytmoqchiman, shu qiz to'g'risida maktabda o'qigan juda ham yaxshi qiz bo'lgan. Hozir men ko'rdim uni videolarini, endi orqadan gapirish yaxshi emas-ku. Va bilinadi-ku odam nima yurish turishi, hayot tarzi. Havas qilsa arziydigan narsa emas, demoqchi. Da. Bilasizmi, bizda maktabda mana shunaqa narsa bo'lgan. Mani ota-onam juda ham qattiq qo'l haligacha mani ko'p narsaga ruxsat berishmagan, ortiqcha pul ham berishmagan, unaqa qatkidir borishlarga ham ruxsat berishmagan. Uni ota-onasi hamma narsaga ruxsat berardi-da. Men o'ylardim, kelib yig'lardim ham, nimaga mani sinfdoshlarimga ruxsat berishadi? Misol uchun bitta kimidir boshqa sinfdoshimizni uyida qolishga ruxsat berishardi. Menga ruxsat yo'q, o'zingni uying bor, uyida qolasan deb. Nimaga mana kimidir ota-onasi qo'yadi uydiga, san hali katta bo'lganingda bizga rahmat deysan deb uydagilarim aytishgan. Haqiqatdan mingdan ming rahmat, mingdan ming roziman shunaqa ota-onam. Va bolani qattiqroq ushlash kerak. Mana qarang, maktab tugadi. Men qanchalik bu yo'l bilan ketdim, u qanchalik bu yo'l bilan ketgandi. Lekin maktabda o'qib yurganda juda ham xarakteri ham yaxshi edi.
hamma bilan kulishib, mana shunaqa o'zi ham yaxshi qiz bo'lgan, lekin maktabdan keyin bilmayman qanaqa odamlarga qo'shilib qolgan. Ota-onasi ham misol uchun yomon insonlar emas-da, onasini taniyman, juda ham yaxshi ayol. Odam o'ziga bog'liq. To'ylarda shul etgansiz, sastavda boshlovchilik qilgansiz. Hozircha boshlovchilik hozirgi kungacha karantingacha qilib kelardim. Shu 2017-yildanmi boshlaganman boshlovchilik qilishni. Hozir yig'ishtirib qo'ymoqchiman. Nimaga? Instagram yetadi. Bilasizmi, boshlovchilikni mana to'yi o'zi maqsadi va nima uchun misol uchun videoshilik qilganman boshlovchilik. Moddiy-da? Pulda. Faqat pul. Karyera yo'q. Tanilish to'ylarda yuradi deydi. U vau narsa emas-ku to'ylarda yuradigan deganga. O'shaning uchun karyera yo'q. Misol uchun u yoqdan ko'karmaysiz, mevalamaysiz. O'shaning uchun hozir shunaqa darajaga keldim deb o'ylayman o'zim uchun. Bo'ldi, men bu ish qildim. Bo'ldi, to'xtash kerak. O'zi o'sha aktyorskiy boshidan qaysi yo'nalishda ketayotgan bo'lsa, o'sha menga tinch. O'sha nechinchi yil institutga kirgansiz? 2015. 2015-yil. Shu 2015-yildagi sevishiga agar telefon qilish imkoniyati bo'lganida sizga, endi bu to'g'ri fantaziyorlik, lekin shunaqa imkoniyat berilganda nimalar degan bo'lardingiz? Telefon qilmagan bo'lardim. Hammasi yaxshi. Yaxshi. Oxirgi 2 yil ichida bir kun bo'lsa ham bo'yanmasdan ko'chaga chiqqan kuningiz bor? Albatta. Albatta. Hozir mana bu yoqqa kelaman deb grim qilib kelganman-da, yaltir-yultir bo'lmasin deb. Bo'lmasam oddiy hayotda mana ko'pchilik ko'rgan vobshe biz makiyaj yuraman. Mashhur turk aktyori Rıza Kocaoğlu'nu kinoga probaga chaqirishgandi. Men tanismi yo'q bilmayman. Turkiyani mashhur aktyorlardan u ham. Kino probaga chaqirishgan va u o'tgan. Boshqa partnyor bilan, bitta partnyor bilan o'tgan va kino jarayoni boshlanganda umuman boshqa partnyor paydo bo'lgan. Rejissyor tomonidan u kino Turkiya kino kassalarida eng yuqori kassani egallagan kinolardan bittasi. Romantichni kino, lekin o'sha Rıza Kocaoğlu главный герой bo'lib o'ynagan kinoda o'zini yaxshi ko'rgan qizini o'zini singlisi o'ynagan. Agar mabodo balkim bu ham fantaziyorlik, lekin sizda shunaqa bo'lganda siz shunaqa kinoda o'ynarmidingiz o'zingizni okangiz bilan yo ukangiz bilan sevishgan bo'lib? Qarayman, bunaqa narsa-da. Baribir bizani o'zbek kino bilan turk kinoni farqi juda ham katta. Mentalitetdan tortib ramkalagacha desam bo'ladi. Nimagaki bizda ko'p narsaga ruxsat yo'q. Misol uchun o'pishish, quchoqlashib mana sahnalarni ruxsat bermaydi. Rejissyorlar u sahnalarni olib ham o'tirmaydi-da, chunki bab biladi, qo'ymaydi. Turkiya kinolarida menni ko'rganman-da, shunaqa bab sahnalar bor, yaqinlik bor, boshqa. Agar bizani o'zbek kinosida bo'lsa, men o'ynardim, o'ynagan bo'lardim. Qanaqa akam deb tasavvur qilmasdim-da. Nu kino uchun bo'lardi-da u narsa. Bab qo'l ushash, unaqa quchoqlashish, anaqa bo'lmasa, endi aktyor shunaqa vaziyatda ko'pchilik shunaqa o'ynagan, aka singil ham bor, bolasi bilan onasi shunaqalar ham ko'p-ku bizda aktyorlar birga rol o'ynashadi. Demak, siz o'ynamasdingiz. Agar o'zbekcha bo'lganida, misol uchun o'zbek mentalitetiga moslashgan bo'lganida o'ynardingiz. Ha. Turkcha bo'lganida o'ynamasdingiz. Yo'q, yo'q. Keyingi savol. Agar sizga mashhur bir rejissyordan taklif tushsa, O'zbekistondan bo'ladimi, boshqa davlatdan farqi yo'q. Kinoni byudjeti katta, gonorar katta, kinoni ssenariysi zo'r. Hozirginga o'xshashroq soldi va siz bilasiz, shu kinoda rol o'ynasangiz, sizga katta plus bor. Reklama jihatidan, aktyorskiy sostav, o'zimma kino desa arziydigan kino, lekin u obraz bizani dinga to'g'ri kelmaydigan rol bo'lsa. Menga bo'ldi shunaqa taklif. Hattoki gonorari ham juda ham katta. Mayli, uchini chiqarib qo'yaman-ku. Bitta juda ham taniqli bola. Ismini aytolmayman. Ertaga hammasi rejissyormi yo blogger? Blogger emas, juda ham taniqli bizda bola. U ham rejissyor, u ham aktyor, u ham boshlovchi u bola. Aytmayman,
Sora bana oturmayın. Yok, sora ben ben. Yok, o zeytin ben. Şunaka çetel uçun. Bu normal halet. Festivalge. Bana bu zana böyle Cannes Festival'de YouTube çıktı. Cannes Festival'de böyle 200 mi, 300 mi, 400 mi, 500 mi dolar beradı yutkange. O şenge okşagen, leken başka festivalge. Короткометражный фильмге таклиф кылды. Мен биринчи гонар арышты, сценарийни йондым, сценарий бомба, хакыктан да, йондым. Лекин охырыга уже келгенде мен кетти, лекин мынака сахналары бар. Мисал үчүн. Мисал үчүн, мана карай, биз чет эл киноларын жакшы көрүп көрөмүз, а? Анжелина Джоли ойнайды. Бітті Майкада шығады, мысалы үшін. Леке бізі қанаққа, бізі үшін ұятмаз, дейін ме кедір? Біз ана актрисалы, актерлі шықса, ұят. Ұлы шықса, бізі көрамызы, беймалар. Отанамыз отырсын, мені көпчілі мен көрдім. Отанасы біләнім, мен мысалы үшін отанам білән, оқы кіні көрамай мен. Көпчілі бізі ауыз белі көрады. Сахналы бар, откровенный сахналы, дей? Даже Түркиядан ам өтіп кетеді. У полный унака кино мас. Битти икте шунака вообще дигёнун мен шунака сахналары бар. Лекин ютсек агар гонорар 50 000 доллар. Ши 20 минутлик кино үчүн. Кетсе максимум бир хафта вактыбыз кетет у кинону. Съёмкага. Подготовка эм энди подготовкалы зор дей хакыктан просто келип ойна бериш эмес, отта бир 4 күн битті нәрсеге подготовка, 4 күн башқа нәрсеге подготовка ли? Йоқ, чықмадым ма. Осы кино алынды ма? Йоқ. Алынмады. Чүнки баланы өзі хаятта ойламайсыз, онақа кинода чықады деп. Ва разы болады. Өзі бұны хақылаватты. О, менге шы нәрсені айтыватты ки, сев, мен чарчадым Өзбекстаннан деватты. Өзбекстандан мас, бізаны шоу бизнестан демақчы де. Çünkü bize de bizani kinonu tan alış gerek. Başka devletle görmeydi. Kızgayam yok de. O et vattı, ben rivajlantırgim ke vattı, çette de vattı. Uzun ketkim ke vattı, o şette yüksem de vattı kanlıydı. Hakikaten kanlımaz başka füsler. Senari dağşad de. Yütüş ihtimali 100%-90% barıdı de. Barbar sizge senari etse, hamas tasırlı bir skele diyor hayal izge. Ma ko'rdim de unarsani. U bola juda ham aqlli bola lekin. No menga shunaqa narsa men aytdim, nimaga aynan meni chaqiryapsiz? Shuncha aktrisa bor-ku dedim. Oldingi intervyularingizdan bittasida orzularingiz haqida gapirgan ekansiz-da. Vertolyot, parashutdan sakrash, yana nima edi? Gretsiya, Santorini orolimidi? Shunaqa topiladi deb o'ylaysizmi? Siz bilan shunaqa joylarga borib, sizni shu orzularingizni ushaltiradigan kuyov. Albatta. Albatta. 100%-dan 100 dedi. 100%lik. Demek bor ekan, demek bor ekan. Oyizlarning rasmini ko'rdim de Instagram to'g'risini aytsam boru. Endi hamma kommentariyada yozibdi bu narsani. Men ham birinchi o'ylagan narsam aktrisa Lola Eltoyevaga juda o'xshirganlar. Bilmadim. Ko'pchilik shunaqa deb yozdi. Yomon o'xshirganlar. Men o'yladim. Lola Eltoyevaning qizlari deb o'yladim birinchi. Keyin kommentariyaga kirsam, yo'q, unaqa emas. Xo'p, keyingi savol. Eslagingiz kelmaydigan kun bormi? Eslagim kelmaydigan kun. Lekin xayoliga baribir chalinadi. Yomon xotira deydi-yu. Endi men boshqa intervyuda уже aytdim. Shu meni yaqinlarimni faqat o'lgan kuni bo'lmasa, eslagim kelmaydigan kun bilmadim. Men shunaqa deb o'ylaymanki, hayotimda nimadirdan babi qoqilib yiqilgan bo'lsa, men hammasi yaxshiligi bo'lgan deb o'ylayman-da. Mashhur biznesmen Elon Musk o'zini biznesiga pul tikayotgan edi. Nima uchun bunaqa biznesga juda katta xarajat ajratyapsiz deb so'rashgan edi. Men shunaqangi narsani xohlaymanki, ertaga Elon Musk deganda hamma qilgan narsani emas. Shuni Elon Musk qilgan. Mana shu uni loyihasi degan bir
g'oyani ilgari surganda, u Tesla mashinalari hozirgi kunda dunyodagi eng qimmat brend, u Mercedes-Benz yo BMW'dan ham o'tib ketdi uje elektromobillar va uni SpaceX raketalari uje yaqin kelajakda deb qaralyapti, koinotni sayr qilib qaytib kelish imkoniyatini beradi. Hozir shuning ustida ishlab ketyapti va 2023 yilga borib butun dunyoda internet tekin bo'ladi Elon Musk hisobiga degan bir harakatlar bor va hozirgi kunda koinotda Elon Musk hozirgi kunda taxminan agar adashmayotgan bo'lsam 36 ta Sputnik'i havoda aylanib yuribdi internetni rivojlantirish uchun. Endi bu uni biznes rejasi. Kinoga qanchalik kerak, xuddi shunaqa o'zini nima deydi, g'oyasini hech kim qilmagani uchun qilib tarixda qoladigan rejissyor yoki dramat. Albatta kerak u narsa. Bizdan keyin avlodga qanaqadir nimadir narsa tashab ketishimiz kerak o'zimizdan keyin. Chiqadi yaqin kelajakda shunaqa darajaga deb o'ylaysizmi siz? Bizdan O'zbekistonda juda ham iste'dodli bolalar bor, lekin ular hammasi chet elga ketganda ishlashga. Buni sababini ham bilaman. Yo'q, men bitta ijodkorni bilaman. Bahodir Yo'ldoshov degan klipmeyker bor. Nyushalani klipini olgan. Shohrux reper ham Amerikada ma'lumki, kliplarini olgan va o'zbek auditoriyasidan, to'g'rirog'i O'zbekistondagi romkaga o'ralgan san'atdan zerikkan. Albatta. Qarang. O'zbekistonda ishlayotganda uni hech kim tanimasdi. Misolchi siz bilan men ham eshitmaganmiz. Hattoki shunaqa narsani eshitganman, Nyushani klipini ham arzimagan pul bergan, o'zidan qo'shib vlojeniya qilib kapitali bergan klipi. Zato Nyushani klipini ko'ramiz-ku. U klip olgandan keyin tanildi-ku bizaga. Gafur, misolchi. Bizada Isaxanov. Familiyasini bilmaymiz, biz angliski to'garagiga birga borganmiz. Shu balaniq hech kim bunaqa seriozni vasprinimat qilmasdi-da, to'g'ri kinolarda, masovkalarda ham chiqar. Lekin u ham iste'dodli bola. Qarang, bizda mensimagan odamlar nimaga aynan Rossiyaga borib tanilgandan keyin bizanikilar o'o deydi. Nimaga O'zbekiston o'zida qanaqadir sponsorlar, nima har xil bo'lar bo'lmas ashulachiligi pul tikkandan ko'ra haqiqatan casting o'tkazsin, va shunaqa modni, malajojni nimadirlar ham bizdan ham chiqsin, bizaniki ko'sha bolalar. To'g'rimi? Major, qarang. Nima deb o'ylaysiz siz o'zi? Mana shunaqa chet elga chiqib, mana u yoqqa qarab, bu yoqqa borib taniqli bo'lib ketyapti. Ja taniqli bo'lmasa ham o'zini talanti bilan o'zini auditoriyasini yaratyapti-da, quryapti. Lekin bizda unaqa tan olinmagan. Bizani nima deydi, show biznesda afsuski kerak emas narsalarga ahamiyat berib, misol uchun ortiqcha voy soqolni o'stiribsan, naskini kalta kiyibsan, jinsi yirtilibdi narsaga ahamiyat berishadi-da. Haqiqatdan ahamiyat berish kerak bo'lgan talantga, ovozga, babu внешностям ko'p narsani hal qiladi. Odamda izuminka bo'ladi, o'sha narsalarga bizda ahamiyat bermaydi. Uzr. Bilasizmi uni nimaga bergan? Qaysidir aktrisa aytibdiki, bu qizni umuman aktyorlik mahorati yo'q, nimadirlar deb tashlagan ekan-da, mendan oldin kelib. Kim ekan? Kimga men unaqa yo'lini anaqa qilman, tushunmadim. Unaqalar ko'p ekan, bilasizmi? Ovozsa uzr. Ha, gapiravering endi. Yo'q. Bor-da, bitta ikkita juda ham taniqli aktrisalar, mana 1 million 2 million podpishigi bor. Yo, hozir bugun kecha chiqqanmas, yosh qotdi, taniqli. Administratorimga telefon qilib, hattoki, shunga administratorlik qilsam, mashina qiladigan. Lekin vaholanki o'zi men bilan tanishgan. Bitta odam orqali o'zi telefon qilgan, uyimga kelib, "Chiq, vihadi, kofe popiyom" deb mashina qila qilgan o'sha aktrisa. Nima odamlar unaqa deyman? Uni ortiq menda. Kami yo'q-da. Siz bilan raqobat ham qila olmaysiz hozirgi darajada. O'shani aytaman. Uni misolchi endi meni hozir endi misolchi endi do'rim keladi balki. Uni ush do'ri kelgan, uni ko'pchilik taniydi. Lekin bitta joyda o'sha aktrisa bilan o'tiruvdik, bitta bolamiz bilan o'tiruvdim. Boshqa stolda endi kattaroq odamlar o'tirganda, o'zi yosh bolani, kimdir o'g'li, palonchi sodochi. O'sha aktrisani tanimaganda o'sha bolani tanirkan, chaq voy Sivisha bilan o'tiribsanmi degan. Balki u narsani eshitgan. Balki chimasi? Men o'zimga men xijolat bo'lib qolganman, deb voy deb bo'lmasam yonimda ishlagan aktrisa o'tiribdi. Uni
parva gemi alışveriyaptı de, siz işe bana oturursam mı diye mi böyle ki? Hazırki Özbek kinosu da, o şey siz etken de falancı, pismedancılı kopayıp gitti de, kinoga alakası yok, o şey alan atken kinoga alakası var. Rejissörge kimdir, yok ki rejissörge kayıstır tam alımı pilot kızgen. Kak investorlik qilgan deydi. Konfet. Konfet. Va siz diplomli aktrisa sifatida bunga qanaqa qaraysiz? Har holda siz 4 yil o'qigansiz shu narsaga. Albatta. Juda ham yomon qarayman. Bilasizmi, hatto ki nima qilmoqchi bo'ldim. Yaqinda bir onamdan shunaqa yengilini eshitdim. Ikkinchi mutaxassisligiga, tekinga, ну, tekin emas, o'sha kontraktini to'lab, ekzamensiz kirsa bo'lar ekan institutga. Shu narsa ko'rdik-da internetda. Qanchari to'g'ri to'g'ri bilan saytga kirib, zapolnis qildim, anketalarni topshirdim. Nimaga qildim bu narsa? Misolchi, menga hozir ikkinchi obrazovaniya kerak emas. Nimaga? Mediklar, yuristlar. Umuman san'atga va yaqin ham kelmaydigan sartaroshlar deylu, tam yana kimdirlar, palonchilar, pismadonchilar bizani sohaga kirib, bizani nonimizni mayli endi hammaning rizqi bo'ladi. Ba, nimaga bizani ish qilishyapti? Bizga borib, men borib sudyalik qilmayapman-ku. Yoki kimgadir ukol qilmayapman-ku, mediklik qilib, to'g'rimi? Nimaga mediklik biz hamma o'zini sohasini o'zi bajarish kerak-da. Bo'lmasa biz nima qilamiz o'qib? Biz ham o'qimasdan pulini men ham 10 milliondan kontrakt to'laganman, o'sha pulni kinoga berib qo'yib rol oynasam ham bo'lardi. Xo'p, endi u diplomi bo'lmasa-yu, lekin haqiqatan talanti bor bo'lsa-chi? Va unda mayli. Unda bemalol. Lekin uni qalam ko'rmadim, deyman. Hozircha ko'rmadim. Yo'q. Biz bilan mana nechta kinoda shunaqa konfetlar deymiz, bizan termin o'zaro o'ynadi. Biz aktyorlar qiynalib ketamiz, chunki ular chiqara olmagandan keyin biz qilib olgan narsamizdan 150 marta qilamiz ula deb. Va xolanki, agar o'zimiz ishlasak, rejissyor bu yerda har xil planda oladi bo'ldi, tugaydi. Ularga o'xshamagandan keyin biz nervnishiz qilamiz. Biz vaqtimizdan ketqazib ularga o'tirib o'rgatamiz, biz o'qituvchi emasmiz, to'g'rimi? Nima biz o'zimizdan vaqtimiz, undan ko'ra shu kinoni davomini olsak bo'ladi qolgan epizodlarni. Vaqtimiz ketadi, asabimiz buziladi, u keyin hayajonlanadi, chiqara olmaydi, keyin xullasda qiyin. O'zbek kino rejissurasida traktovka yo'q deyshadi, bu qanchalik haqiqatga yaqin? Afsuski, haqiqatga juda ham yaqin. Hozirgi kunda rejissyorlar bilasizmi qanaqa ishlayapti? Hattoki ssenariy ko'pchilikda yo'q-da. Miyasida o'zingizlar chiqarib beringlar, o'zingizlar chiqar. Ssenariy nimaga ssenariy deb nomi bor? Kallada deydi. Biz hattoki shunaqa rejissyorlar bor. Syomka kuni mashinaqa paytda, a nima rol, qanaqa zo'r rol kevuringsiz, bob zo'r rol deydi-da. Даже сценарий o'qishgan, ну, men уже urishadigan bo'lganman, shunaqa rejissyor yo'q, menga yuboring, men qani o'qib ko'ray deydigan bo'ldim. Chunki borganimdan keyin tat-tat bo'lib yotibdi-da ssenariy. Уже o'ynagim kelmaydi uni eshitganim. Hozircha mamna qilib berasiz, u yoqmaydi menga unaqa narsa. Ber, men o'qiy, balki meni ko'rinishim bo'yicha boshqa, meni fikrlashim har, chunki har bitta aktyor o'ziga moslashtirib oladi-da rolni. Faqat rejissyor mamna qilsa, men hozir mamta turasan, keyin bitta shak mamtga qilasan. U nima? Odamdan kelib chiqib bo'lish kerak-da u narsa. Xullas, afsuski ko'p shunaqa narsa, suflorlar hozir so'zlarini aktyorlar yodlamaydi, ko'p shunaqa holat ko'ryapman. Hozirgi sevisha darajasiga chiqishingizgacha ancha yillar ketdi-da endi baribir. To'g'ri, xohlaymanmi yo'mi gapirishim kerak sizga yoqadimi yo'mi Instagram ham rol o'ynadi baribir. Tan olsangiz ham olmasangiz ham-da. Lekin baribir endi hozir meni oldimga intervyu beruvchi aktrisa bo'lib kelishingizgacha bo'lgan yo'l anchagina yillar. Albatta. Tashkil qiladi-da. Aynan shu darajagacha yetib kelishingizga sababchi bo'lgan nomeradigan odam sifatida kimni ko'rsatasiz? Meni buvim. Nomeradin. Hatto kecha uyda o'tiribmiz, menga daftar olib chiqib berdi. A, buvi, siz men nomer 1 fanatimsiz deb kulib qo'yaman, chunki qattiq rol o'ynamasam men ko'rmayman. Buvim o'shalar zapis qilib o'tiradilar, ko'rib o'tiradilar. Daftarga, bloknotga hammasini yozibdilar. Birinchi o'ynagan rolimdan boshlab kliplar adelni, serial adelni, kino. Men ko'rin jinni. Sizning karyeringizda. Daftarda.
Lekin mana shunaqa odam nima ketdi? Mani ota-onam, mani har taraflama ota-onam, buvim, uydagilarim qo'llab-quvvatlaydi-da. Bu narsa ham juda muhim narsa. Agar sizni uydagi sharoitingiz shu narsaga yordam berib, instimga ham yordam berib, har taraflama yordam bersa, yon atrofdagilaringiz sizni o'sishingiz undan ham tezroq bo'ladi va osonroq bo'ladi-da. Agar kimdir sizga podnoshka berib, uyga kelsangiz, uyda baqir chaqir, ota-ona nima qilsan, bormaysan desa, qanaqa kayfiyat bilan ertaga rol o'ynaysiz? A uydagilaringiz chiroyli kuzatib qo'yib, yaxshi gapirib, omadlar tilab, duolar qilsa, u qanaqa kayfiyatda bo'ladi? Bu muhim narsa-da. Blitz savol, qisqa javob berasiz. Oxirgi o'qigan kitobingiz va qachon? Oxirgi o'qigan kitobim, oxirgi ssenariy o'qidim. Agar kitob bo'lsa, Bogatiy bedniy papa. 3 oy oldi o'qidim. Sevara Mansurova yomon ko'radigan odam bormi? Yomon ko'radigan odam demayman, lekin menga ziyoni tegan va ko'p yomonliklar qilgan odam bor. Sevara Mansurova qo'rqadigan odam bormi? To'g'ri ma'noda. To'g'ri ma'noda ha, odamdan qo'rqaman. O'zingizni yaxshi ko'rasizmi? Juda. 3ta yomon xislat bilan o'zingizga ta'rif bering. Yomonni ham har xil bo'ladi. Ishonuvchan, uyquchi, dangasa. Sevara Mansurova nimani yomon ko'radi? Yolg'on gapni. Sevara Mansurova uchun eng qiyin narsa nima? Ertalab uyg'onish. To'g'risi, sal jiddiyroq javob kutdim. Bugun kayfiyatim yaxshi. Agar chuqurlashsa, eng nima dedingiz? Eng qiyin narsa. Eng qiyin narsa u yaqinlar yo'qotish, agar chuqurlashsa. Sevara Mansurovani xafa qilib qo'yish osonmi? Smatra kim xafa qilyapti? Farqi yo'q. Vobshe-ta. Yo'q, uncha oson emas. Agar hayotda imtihon deb tasavvur qiladigan bo'lsak, siz bu imtihonni nechiga topshirgan bo'lardingiz? Hozir nechiga topshiryapman deb o'ylaysiz? Yana ham to'g'ri. Hozir 10 dan 10 ga topshiryapman deb o'ylayman, chunki Allohim menga o'zimdan o'ylaganimdan ham ko'p narsa beryapti. So'raganimdan ham ko'p beryapti. O'shaning uchun men hammasi zo'r deb o'ylayman. Oxirgi savolim. Nechta surani yoddan bilasiz? Namoz o'qiyman, bomdod o'qiyman, hisoblamaganman. Tushunarli. Yo'dimasdan kelganingiz uchun, ketqizgan vaqtingiz uchun rozi bo'lasiz. Tashrif uchun tashakkur, e'tibor uchun rahmat. Ijodingizga, iymoningizga mukammallik tilab qolamiz. Rahmat, kattakon chaqirganingiz uchun, hurmat qilib, kichkina bo'lsa ham san'atimizni ko'rib bilganingiz uchun rahmat. Menga o'zimga ham yoqmadi. To'g'risini aytsam bor-ku. Qo'yib yuborsangiz bo'ladi menga. Tizerida. Nima keragi bor menga bunaqa savol berib? Yo'q, bu yo'q, gapirgan. Siz yomon ko'rsatib qo'ygan bilasizmi? Men o'zi aslida mana shu narsa odamni tortgan o'sha intervyuga kirish uchun men o'yladim bir shunaqangi bir shaxsiyatga tegadigan yoki sizga yoqmaydigan bir savol bergan bo'lsa, o'shanga jahlingiz chiqibdimi deb o'ylasam, intervyu tugagan ekan, men buncha varon daftarda yozilgan varonni ber, mana shuni o'qib bering degan ekan. U odamni tortish uchun-da, to'g'risi. Ha, PR-da. PR-da. Boshqa intervyularingizga qaraganda yaxshi, anaqadan ketyapmiz-da. Endi nimaga kaltakesh? Mana shu savolni-chi har xil shaklda 110 marta berdi. O'sha savoriy dedim, kulib o'tirdim. Mohir ukam bor-da, Xerox'da chiqqan. Opa deydi, yomon deydi, ana qildingiz-a, ko'zingizdan ko'rib turdim deydi, kulib o'tirdi. Kechsam qolgan o'sib ketardi deydi. Bergan savollari to'g'risini aytsam menga yoqmadi. Anaqa ma'nosi yo'q savollar-da. Yo, ja telefon qilib tashashdi bugun. Qilishmaydi vobshe menga. Men dasturxon turib kuniga bir marta, ikki marta qilishsa katta gap-da. Вечно спокойно yuradi telefon. O'zi shunaqa bo'ladi.